Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Mana bugun sizlarga akalar Namangan moshina bozoridan bugun sizlarga Laboladan video hozir qilamiz. Kanalda yangilar bo'lsa albatta obuna tugmachasini bosib qo'yasizlar. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa oldindan so'raymiz akalar. Bizni birinchi mashinamizni sizlar ko'ringlarchi. Mashinamiz yillari 2012-yil ekan. O'sha balon holatlarini ko'ringlar akalar, balon holatlar вообще uzoq holatda turibdi akalar. Mashinamiz salonlarga kirdi akalar, salonlar ham полик, сиденье чехол larni qilib qo'yishibdi, rul чехол lar akalar. Hali tiktiradigan, tiktirib qo'yilgan. 246 ming ekan. Magnitofon kolonkalar и tomlar. Ha, shu bo'lgan endi. Mashina. Hop. Bagaj, tint, mashinani motor, ходовой, коробка hech qayerda ishi yo'q deyishyapti. Tunukalar qoplangan. Hech qayerda ishi yo'q. Bemalol shu ustalarni olib kelib olib akalar tekshirib turaver ekansizlar. Mashinamizni gazlari bor. Benzinga ham, benzinga yuradilar aka. Ha, o'zi. Benzinga ham yurar ekanlar. Bundan bu yog'i benzin kerak bo'lmaydi-ku. Endi qiziqqan akalarimizga yerib o'ynaydilar. Assalomu alaykum. Ishlayapsizmi? Siz aka? Nima gap? Tinchligi? Ha. Ko'rinmaysan. Ha, yuribmiz aka. Kam yopsan cho'ta. Ha, endi xudo xohlasa bundan bu yog'i. Ha. Ishlarga omad. Sizga ham aka. Aka, endi buni narx navolarni kelishaylik. Bo'ldi, kelishtirib beramiz. Narx navolar qancha deyapsiz? 5600 kelishtirib beraman. 5600 dan kelishib beradi. Endi sal tushmaydi aka. 5400 olib beraman. 5400 dollardan bizni kanaldan o'tib berar ekanlar akamiz. Bemalol o'sha telefon raqami aytib 91lik 91lik 352 352 81 80. 81 81 raqamga aloqa qilsin akalar. Xudo xohlasa chiroyli qilib скидка lar qilib berishadi. Inshaalloh bu ustalarga kelib, olib kelib Garantiya bo'lsa to'layveradi. Bemalol Urilgan bo'lsa bekorga. bo'ldi. O'sha akamiz o'zlari bilan kelishib narx navolarni bitta haydab ko'rib keyin olaverasizlar akalar. Hop, keyingi mashina aka generalni bormi? Generalni ham qilib berishaver ekan. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. 14 yil. O akalar siz yonida esa yili 2014-yil ekan. 13 mi? 2013-yil ekan. Balon holatlar akalar. Buni ham yangi balon qo'yib qo'yishibdi. Salon kirdi ham bo'lsak, poli charmi topilgan 92 ming. Пробег. O, tomlari чехол bo'lgan. Hop, tintlar bor, u yoqda bagajlar, mashina akalar. U ham o'sha tayyor holatda borib yutib bosib kelaverasizlar. Shuni kelasizlar, mashinani minib nomlangan formaga tiqib olib yutib bosaverasizlar joyiga. Deb zigzaglar qanaqa? Zigzag bo'yalmagan buni. Javlat. Motor yangi aptachkada. Ha? Muz korobkada ovoz yo'q. Mashinamiz qancha deyapsiz aka? 5400 kamaytirib beramiz. Nasiya savdomiz bormi aka? Yo'q, naqdga faqat. Faqat naqd puli borlarga. Dokumentdan generalni beraverasizlarmi aka? Generalni beramiz. Tentga bortga ruxsati bor, tayyor. Muz korobka o'zi yo'q, jim. Qanchaga bermadingiz? Endi har xil aka. Oxir safar qancha qilishdi? 5700 ga bermadim oxiri. 4700 ga. Ha, 4700 ga. Hop, telefon raqami aytaverasiz aka? 91lik 91lik 357 357 44 94. 44 94 raqamga aloqaga chiqib, egalari bilan bemalol o'sha kelib o'sha ustalar ko'rsatib olishaveradi aka bemalol. Bemalol ustalarni ko'rsatib olib akalar bitta haydab ko'rib, keyin xarid qilaverasizlar. Bu yoqda sekin yuraveradichi. Yo'q. Labo kimdan aka? Bizdan olgan. Yo'qsa ular? Yil nechinchi yil ekan? 2011-yil. Yo'q, yumshoq balon qo'yib qo'yishibdi. Balon holatlar zo'r. Hop, salon kiri degan bo'lsak, обшивка, полик, сиденье, tom, полный чехол bo'lgan rulgacha, дальше. Hop, magnitofon kolonkalar bor ekan mashinamizda. Hop, bagaj, tint bu yoqda. Hop, tunukalar qoplangan orqalariga. O'tavering. Gaz bor ekan. Aka, benzinga yuradilarmi? Ha, yuradi. Benzinga ham yurar ekan. Zigzaglar qanaqa? Zigzaglar. Zigzaglar zo'r deyishyapti. Motor, korobka, ходовойlar qanaqa aka? Zo'r, motorlar moy yemayotgan a? Moy oga, yuradigan mashina. Necha pul so'rayapsizlar? 5200 kam. 5200 dollar kam bor ekan. Necha pul qilishdi aka? Hali bu qilishmadi. Generalni beraverasizlarmi dokumentdan yo faqat сразу оформить? Оформить şey kirami? Ha, bo'ldi. Shaydi kelgan сразу оформить 300 dollar ekansizlar mashinani. Telefon raqami aytasiz? 91lik 91lik 355 355 01 70. 0170 raqamiga aloqaga chiqib, bemalol akalar ustalarni ko'rsatib olib, hop, mashinani bitta haydab ko'rib, keyin olaverasizlar akalar. Sizdanmi aka mashina? Nechinchi yil ekan? Assalomu alaykum. 2008-yil ekan. O, balo holatlar buniki yangi bo'lib qo'yilgan bunga ham. Kelar mashinada Rolex, Sedena, Tom, hop, magnitofon bor ekan haligi. Пробег lar 825 ming ekan пробег. Bagaj, mashinamizda ham akalar tunukalar qoplangan, gaz ballonlar bor. Aslo endi benzinga yurganlar. Benzinga benzin nasos, benzin narsalar turibdi, benzinlar keltirib qo'ygan. Aka benzinga yurilari. Hop, gerib o'ynanglar. Mashinamizda zigzaglarni ko'rib qo'yasizlar. Ko'ring, bizam bizda. Ha, sizdanmi aka? Ha? Mashinamiz bilan motor, korobka, muz Zo'r aka bu ham. zo'r. Mashinamizni nomeriga qancha so'rayapsizlar? 42 ga berilgani yo'q. 40 bo'ldi. Ha, 42 ga berilmabdi akalar. 5000 kam bor. 5000 dollar kam bor. Bo'ldi, telefon raqam 91lik 91lik 355 355 01 70. 0170 raqamiga aloqa chiqib, shu egalari bilan bemalol shu narx-navosini ko'rib, ko'rishib olaverasizlar akalar. Biz keyingi mashinamizga o'tamiz. Hop, akalar ko'ringlarchi 2006-yil Damas Labo buni. Balon holatlar akalar, вообще ular holda turibdi. Hop, Rolex, Sedena, Tom, chexollar bo'lgan akalar. Hop, sudachilargacha qo'yib qo'yishibdi akalar. Bu yoqda magnitofon kolonkalar. 181 ming bu nechinchi ko'rik bilmayman. Hop, akalar, lekin mashinani haydaydigan qilib qo'yishibdi, usti bosib. Soqdan uradigan mashina bo'libdi. Hop, gaz ballonlar bor akalar, temir gaz ballonlar. Benzinga yurgan shu narsa. Voy, nima bo'lyapti? Hop, aka, bu yoqda benzinga ham yurganlar. Benzin, gaz hammasi yuradi. Zigzaglar qanaqa? Muz, motor, korobkalar-chi? Motor yangi qilib qo'ying, olib ketgan. Ha. Mashinamizni qancha so'rayapsiz aka? 4,5 ming yutib beramiz. Necha pul qilib ketishdi? 4 ming qilishyapti. Generalni ham berasizmi? Ha? Generalni ham berasizmi? Generalni beriladi, ha. Hop, telefon raqamini aytaverasiz. 93lik 93lik 053 053 46 00. 46 00 raqamga aloqa chiqib akalar. Hop, xudo xolasa ustalar bilan kelib akalar bemalol haydab ko'rib, tekshirib, xarid qilaverasizlar mashinamizni. Hop, biz keyingi mashinamizga o'tamiz. Yil nechinchi yil ekan mashinamiz? 2013 yil ekan. Ha, bo'ldi. Shu labo qilingan yeri kesilgan xolos. Hop, akalar, Rolex Sedena mashina salon chexollari mashina o'rildi. 273 ming. Hop, kolonkalar bor ekan mashinada. Bagaj, tent, shumka ham bo'lgan shekilli mashina. Ha, mashina pul shumka ham bo'lgan ekan akalar. Ha, torpedalar bo'lgan, tunukalar. Ke mashinamiz oldin syomka qilmadimi? Qilinganmi? Ko'zga issiq ko'rindi-da mashina. Yangi. Ha, o'sha. O'tgan safar shu ruchkasidan tandim-da men. Mashina zigzaglar aka qanaqa? Desa bir ham syomka qiladi akalar, ko'rmagan odamlarga mana. Ha, mashinani holat akalar. Motor zigzaglar so'rab o'tirmayman, baribir. Sizlar tekshirib olasizlar. Mashina necha pul so'rayapsiz aka? Mashina narxi 5,5 ming, kelishtirib beramiz. 5,5 ming kelishtirib beramiz. Narxini aytsa, sal tushiring aka. Undan pastiga Tushiraylik-da. Bo'ldi deganlar gaplashaylikchi. Bo'ladigan keyin o'zaro. Ha. Arzonroq. Ha, Bo'ldi akalar, biz kanaldan sizlardan endi xohlasa o'tib beramiz. anchagina tushirib berishadi, o'sha gelib o'ynaklargacha o'p qo'yishibdi. Narx, telefon raqami aytaverasiz. 91lik 91lik 340 340 0015. 0015 raqamiga aloqa chiqarasizlar. Оформить generalni bo'ladi. Ha, оформить ham generalni ham bu aka ishlaymi to'g'ri ekan xudo xohlasa. Kelib ustalar bilan bitta haydab ko'rib olaverasizlar. Avtomobil aka. Xo'p, mashinangiz nechinchi yil aka? Bunisi 2016. 2016-yil. Ishlari Voy akalar, balo holatlar. Bu ham eshigi bu yoqdan bu yoq, bag'dan bag'i. Bag'ni nima, родной. Labo qilingan yer kesilgan xolos akalar. U issiqlarda bor-ku. Nima tilla chalkashib ketyapti. Пробег lar 278 ming yurgan ekan akalar. Bag'da moz motor kirib kela qanaqa aka? Zo'r. Orqalari tunukalar qoplashib qo'yishdi. Mashinada ham ikkita bor ha. Bo'ldi aka. Turibmiz qachondan beri. Bo'ldi, ha. Hop, gaz balon, temir gaz balonlar. Bo'ldi, bo'ldi aka. Assalomu alaykum. Siz benzinga yurar ekanlar aka. Ha, gazga, benzinga yuradi. Gaz benzinga yuradi. Xo'p, aka, bag'da narxlar qancha endi? Bunisi 5700. Kami bor, kelishtirib beramiz. 5700 dollardan kelishtirib beramiz deyishyapti. Qancha qilishdi aka? Bunisini hali narx qilishmaydi. Hali ertalab savdo bo'lib endi chiqdi bunisi. Bo'ldi aka. Xo'p, boyagi raqamlarga aloqa chiqarasizlar. Shu egalar bilan bemalol kelishib 91lik 340 0015 raqamiga aloqa chiqib, xo'p, shuni narx navosini kelishib olsin akalar. Ha, tanlab olaverasizlar. Jami заказ ham beraverasizlar, xudo xohlasa. Uylarga qarab. Заказ ham beraverasizlar akalar. Xo'p, mashinangiz yil nechinchi yil aka buni? 2021-yil. Voy, u 21lar ham labo qo'yadi deyapti endi bu yoq. Xo'p, mashinamizni Choklarni ham olaylik. Заводской holat turganda chok. Bo'ldi. Choklar ham o'sha заводской holatda turgan. Ya'ni, hop, полик сиденье akalar, mashina полный чехол lar bo'lgan 123 ming. Aka, пробег o'ziniki ya. Magnitofon kolonkalar пробег aylanmagan aka. Ya пробег xohlasa halol ashi. Biz ham o'litganda ko'rib olganmiz-da shuni. Ha, bo'ldi aka. O'zimiz mingan emas u, lekin Ha, xohlasa ustasizlar. Ustamiz o'zimiz. Ha, bo'ldi. Ustalar o'zi ko'rib bilib olishadi ular ham. Hop, mashinamizni gazlar bor ekan akalar. Bu yoqda. Temir gaz balonlar, benzinga. Mashina zigzag, zigzaglar akalar. Mashina holati udor akalar. Endi 21-yil mashina gelib o'ynanglar. Endi narxini chiroyli qilib bersalar bo'ldi akamiz. Narxini bozorga 6,5 aytganmiz. Sizga nechi pul? 6200 ozgina kam. Oltini pastda kelishaylik aka. Kelishaylik, so'ng gaplashamiz. Bo'ldi. Telefon raqami aytaverasiz. 91lik 91lik 363 363 11 51. 11 51 raqamga aloqa qilsanglar akalar. Xudo xohlasa mana bizni kanaldan Sizdan sizlaring kelishsa yengillashtirib ham beraveramiz. Mana shu no yog'i ham o'tib berishaver ekan akalar mana. Mandan Yil nechi? 12 bir yil. 2012-yil. Hop, сразу лобовой gerb. Коробка hamma o'zi. Ha, gerb лобовой lar, balonlar akalar. Mashina shuni olib ishni bosardan holatda akalar. Xo'p, пробег lar 418 ming, magnitofon kolonkalar, mashina bu ham o'ta chiroyli holatda turibdi akalar. Bagajlar, tintlar, и gaz balonlar hamma yo'q bor akalar. Xo'p, konteynerdan qilingan aka. Yo'q, toza anaqa sug'orilgan lis. Ha, sug'orilgan Lis, ha. lismi? Ha. Konteyner qilmoq bo'ldi. Xo'p, mashinamiz benzinga yuradilar aka. Benzinga yurar ekanlar, shular benzin nasoslar turibdi. Benzinga yuradilar deyapman. Benzinga ham yuradi, ha. Zigzaglar qanaqa aka? Zigzagli o'ta tinch. Zigzaglar. Ha, bo'ldi. Zigzaglarga ham Kraska ham sachmagan, iz ishlayapti-yu. O, bag'da endi muz, motor, korobkalar qanaqa aka? Zo'r. Zo'r holatda. Kelib ustalar bilan minib ko'rishaveradi bemalol. Ko'rishadi, yo'qsa beramiz, yo'qmasa qoladi mashina. Qancha so'rayapsiz aka buni? Buni bozor 5,5 aytganmiz, 5200 ozgina kam bo'ladi. Ha, buni ham 5 bersa kelishaylik aka. Endi 200 dollarga tochmaylik biz. 5 dan past. Telefon qilishaversin, kelishsin, Bo'ldi. ko'rishsin, Telefon raqamini yengillashtirib tez so'raylik. 91lik 91lik 363 363 11 51. 11 51 raqamlarga aloqa qilsizlar akalar. Xudo xolasa aytgan narxlardan anchagina tushirib Ha, berishadi. yengillashtirib beramiz sizlarga. Bo'ldi. Nechinchi yil dedingiz aka? 2020. 2020-yil Damas Labo akalar. Mashinamizni balon holatlar akalar. O, kilonkalar tortilgan, shukalariga poliklar qilingan. Mashina tomlachi hollar bo'lgan. Magnitofon kolonkalar. Probeglar 170 ming yuribdi mashinamiz. Hop, silina holatlari ham shudan ekan akalar. Коробка задносlar jim. Коробка задносlar o'chilmagan. Mashina benzinda gazda yuradi. Mashina tiniq yana konteynerlar qilib suqibsizlar bu yog'iga. Usulinni qilingan. Qancha ko'taradi aka? 1,5 tonna ko'taradimi bu ham? Xotirjam. Xotirjam 1,5 tonna ko'taramiz. Behijob. Oh. Mashina narx-navolar qancha deyapsiz aka? Mana tushib ketdi-ku. Tushib ketdi bozorda savdo past aka. Anasiyasi bo'lib turibdi, lekin Endi avvalgidan sal pastroq. ne bilmayman endi ayting buni narxini. Narxini Shunga yarasha ayting endi. 58 gacha tushiramiz. 58 ga. 52 qilishdi. 52 naqd qilib turishdi. Biz kanaldan chiqsa shunaqa beraverasizmi? Bizga Turamiz, tamam. Sen ondan tushunding. Sen bilan biz bir kunlik odam emasmiz. Vallahi aka, xudo xolasa mana 100 so'm, 200 so'm betiga qaramang akalar. 52. Bizni kanalda shunday chiqsalaring, tortishib qo'ysalaring 50 ga ham beraveradilar. Vallahi akalar. Telefon raqami aytaverasiz? 99lik 993 58 98. 58 98 raqamga aloqa ochib ko'rasizlar akalar. 2021. 2021. Bu boshqachami aka? Yo'q, bir xil Damaslar bor, bu Tenti bor. Tenti bor, ha. Buni Ha, bir bo'ldi, 200 ming, buni bir 170 ming. Ha. Bu ham bir xil. Bu ham bir xil. Bo'ldi. 2021 dedingizmi, 20 dedingizmi? Ha? 20 dedingizmi yilni? 21. 21. 21. Hop, 21. Moshlar hali kela anchagacha Alloh xolasa ish ko'rsatmasa kerak. Chunki magnitofon kolonkalar akalar, mashina 209 ming. Mashina yurib ketgan, emulyatorlargacha bor ekan. Tintlar. Ha, uzoqda ko'zimga bosh ko'rinibdi. Bu listichkalar aka bu. Bu list, Ha. bu ham list. Ha. Bu ham list. Konteyner list, bu list. Farqi yo'q, bir Ha. xil ikkitasi. Ha, ikkalasi ham bir xil. Stenkasi bir xil-da, kallinligi bir xil. Hozirgi bir xil. Bir xil. Hamma narsasi bor buni ham, zapaska, mapaska. Ha, zapaska balonlargacha bor ekan bu Ikkitasini yoqda. ham tentga ruxsati bor, buni ham tentga ruxsati bor. Bu yoq narx-navolar qanaqa aka? Buni 6 mingdan tushiramiz. 6 mingga tushirib beryapmiz. Tushib beramiz. Qancha qilib ketishdi? Buni o'zi hali bu baho bo'lmaydi. Ha. Endi xudo xohlasa. Bugun chiqdimi? Ha. Bo'ldi aka, telefon raqamini esitib yuboramiz. Ha. 90 90 90lik 90lik 279 279 50 22. 50 22 raqamga aloqa ochib ko'rasizlar akalar. Shu egalar bilan bemalol kelishib narx-navosini kelib ustidan bilan bitta haydab ko'rib olaverasizlar. Butun Mashina- qo'yib tekshirib oladi. Bo'ldi akalar. Yamalarga ham qo'yib bemalol. Gaz ballonlar ham yangi. Ha, bo'ldi. Mollar bu kimdan ekan? Bu nechi yilidasizmi? 2011. Bunaqa seriyasiga qiziqqan akalarga, ana seriyasidan bor ekan akalar. 2011 mashina balon holatlari o'rta holatda akalar. Xo'p, magnitofon kolonkalar, mashinamiz probeglar 343 ming. Xo'p, Mixail tomlab sidina polik chexol bo'lgan akalar. Mashinaning holatini ko'rib turibsizlar. Bagaj, tent qilingan. Bu yoqdan shu bunga mumkin. List qoplangan ekan, gazi balolar и benzinga zapaska hamma narsa bor ekan. Zigzaglar qanaqa aka? Vizalar o'ta bek bo'ldi. Moshina bir tomchi xatasi bo'lmagan. Ha, Avariyni qo'yildi. bo'ldi. Mashinamizni motor, korobka, muslar qanaqa? Korobka Rossiya. uchirilgan, zadni bo'lsa o'zi yo'q. Motori ham qilib qo'yilgan. Narx O'zimiz nomimizda generalniy, sразу закупка. bo'ldi. Narxlari qancha deyapsiz? Hoji buva? 5,5 ming aytgan, tushib beramiz aka. Bo'ldi. Qancha qilib ketishdi? 4,5 ming qilishdi. 4,5 ming qilishdi. Telefon raqami aytaverasiz. 92 215 35 97. Ana shu raqamga aloqaga chiqib, bemalol hoji buvamiz bilan o'zlari kelishib, ustalaring bilan kelib bitta haydab ko'rib, bemalol haydab kelasizlarmi? Shuni tekshirtirib olaverasizlar akalar bemalol. Xo'p, akalar, biz shu bilan videomizni tugatamiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' omon bo'lasizlar.